Buni narxi qancha deymiz? 2100. Yo'q, yaxshi. 2100. Bu nimachi? Bozor qancha qildi? Yo'q, bozor narx bermadi. Narx bermadi. 2100 dan pasaytirib beramizmi, xudo xohlasa? 2000 ga beramiz. 2000 berib yuboramiz naqdiga, xudo xohlasa. Variant qilib gaplashамizmi? Bunga ham bor variant. Bunga ham bor variant. Generalni qilib beramiz, xudo xohlasa. Nomeringizni bitta aytib qo'ying shu joyga, aka. 94lik. 94lik 506 506 2299. 22 99. Ismingiz kim edi, aka? Ismingiz? Lutfullo. Lutfullo akamizga aloqaga chiqarasizlar. Bunisi Best. 2012. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Best pozitsiyasi. Xo'p, yaqinlarim, balon holatlarini ko'rsatadigan bo'lsak, средний holatda yana yursangiz bo'laveradi. Люкс konditsioner, чехол lar taqib qo'yilgan ekan, mana yaqinlarim, чехол lar taqib qo'yilgan. Torpedalarni chizilgan joylari, urinib ketgan joylari yo'q. Yaxshi holatda turibdi, yaqinlarim. 300, hozir 1 minut. Quyosh tushyapti. 317 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan. Salon holatlari yaxshi holatda, тонировка lar taqilgan. Motor, ходовой, коробка yaxshi, xudo xohlasa. Ходовой yaxshi deyishyapti. Yaqinlarim, mana motor yog' yemaydi deyishyapti. Люкс konditsioner, yaqinlar. Люкс konditsioner. Xo'p. Краска nima dedik buni, aka? Краска toza. Краска toza. Пятно ham yo'q, xudo xohlasa. Neri kirlovdi, mana shu yerda uchidi. Ha, пятно borda. Toza demaymiz-da. Xo'p, mana shu yerda ozgina пятно si bor ekan, yaqinlarim. Siz olib kelib yana ko'rsatib yuborasiz. Qancha deymiz, aka, buni? Buni 3800. 3800 kami borda, xudo xohlasa. Oz-moz kelishtirib, yaqin qilib aytibdim. Bozor qancha qildi? Bozor Bozor 36 37 gacha qilgan. 36 qildimi? Bu ajoyib. 36 Bermang. qildi. O'tgan bozor. Bu bozor berib yuboraylik. Bozorda qilgan. Payshanba bozor. Bu bozor berib yuboraylik, aka, bermaganimizga. Kelishaveramiz. Kelishamiz, a? Nomeringizni yana bitta takrorlab qo'yasiz, aka. 94lik. 94lik 506 506 22 99. 22 99. Генеральный qilib beramiz. Ha, Yana kelishadi. ikki joyga kelishsak bo'laveradi, nima? Kelishaveradi. Ikki joyga kelishsak bo'laveradi. Yana bormidi? 2009. Bo'ldi, gap yo'q. 2009-yilda ishlab chiqarilgan краска. Bu ham Best ekan. Xo'p, balon holatlari средний holatda, yaqinlarim. Yangi. Xo'p, menga средний ko'rindi, balon yangi deyishyapti. Qilib qo'yilgan. Xo'p, yaqinlarim, mana. Ishlali. Xo'p. Ko'rib baho beraverasizlar. Усилитель lar yechilmagan, ha, xudo xohlasa. Усилитель lar yechilmagan deb aytishyapti, yaqinlarim. Краска nima dedik? Краска. Uchta detalda bor. Uchta detalda bor. Voh, шумка bo'lganmi? Шумка, полный шумка ekan, yaqinlarim, mana. Ko'rib baho beraverasizlar. 325 ming. 325 mingmi shunda, aka? 325 ming. Чехол larni mana bunaqa servisdan taqib qo'yishibdi. Mana потолок larga mana bunaqangi materiallar taqib qo'yishibdi. Alikantaroni boshqacharog'i, lekin Alikantaro emas. Mana yaqinlarim. Motor, ходовой ishlari yo'q, xudo xohlasa. Yo'q, ходовой ham. Gazi bormi, yo'qmi buni? Gazi bor. Gazi bor ekan. Benzin yuradi, xudo Benzin xohlasa. gaz yuradi. Ha. Benzin gaz yuradi. Narxi bilan xursand qilaylik, aka. Bu 3200. Xursand qilaylik, hoji aka. Ha, 3200 dan kelishtirib beraman, gap yo'q. 3200 dan bo'ldi, kelishtirib berar ekanlar. Bozor qancha qiluvdi? Yo'q, bozor narx bermadi. Narx bermadi bozor. Xo'p, variantdan gaplashamiz buni ham, xudo xohlasa. Bank yo'qmi o'sha varianti? Usti pastga bitib qolmaydimi? Yo'q. Usti o'ziga achishtirgan narxiga. O'ziga bitiramiz. Bitiramiz, ha, xudo xohlasa. Yana gaplashsalar ham bo'laveradi, yaqinlarim. O'zim nomida bildi bu dokument. Xo'p, variant nima dedik? Variant o'sha 3 Bor. oylik. 3 oylik variant bor. Xo'p, ген qilib beramiz deyishyapti. O'zim nomimda. O'zlari nomlarida ekan. Yana aloqaga chiqaverasizlar. Ajoyib narxda, xudo xohlasa, qo'yib berdik, yaqinlarim. Bozorga aytiladigan narx qo'ymadik. Xudo xohlasa, mana shu 3 4 ta ko'rsatdikmi? Ha, to'rt. To'rtta ko'rsatgan bo'lsak, o'zingizga jiz etganini telefon qilib, bemalol aloqa chiqsalaring, yanada, xudo xohlasa, sunnatiga o'tib berishadi. Bizni kanalimizdan chiqdik desalaring, Pulingizga baraka kanalidan chiqdik desalaring, yaqinlarim. Aka, nomeringizni oxirida yana bitta takrorlab qo'yib qo'yaylik. 94lik 94lik 506 506 22 99. 22 99. Lutfulla akamizga aloqaga chiqarasizlar. Biz davom etamiz. Qani, hozir aka? Ha, nechi deymiz? Pulini qulaytasizlarmi akaga o'xshab, xudo xohlasa? Voy, muzikani ham yomon qildilar lekin, boru. Yo'q, kalonkani maqtash shart emas. Bo'ling. 2012, 70 ming yurgan Matizam bor. 2009 a bu? 11. 2011. Xo'p. Muzika chalg'itdi. Yaqinlarim, balonlarni ko'rsatadigan bo'lsa, средний holatda. Motorini ko'rsatamiz, aka. Motor yo'q emaydimi, xudo xohlasa? Motor yangi bo'lgan motor. Motor bo'lgan. Ha. Обкатка da. Ha, o'zi qilib oladi. Усилитель lar yechilmagan. Yo'q. Краска nima deymiz? Краска endi 16 yil bo'lgan, chiqqaniga bor yetib yetdi. Oldi orqasi. Nechi foiz deymiz endi? Ustoz olib kelib ko'rsataveramiz. 16 yil bo'lgan chiqqaniga, ya'ni Ichlarni ham oling. Bir narsa deyolmaymiz. Olamiz, aka. Aytish unga ham ko'rsatyapmiz. Xo'p, ходовой, motor, korobkalar nima deymiz? Bu ham шумка bo'lganmi? Umuman shu. Xo'p, yaqinlarim, ish yo'q degan joylarga ko'rgan narsalarni ko'rsatib o'tib ketamiz, yaqinlarim. Пробег i что-то тонировка da 59 mingmi shunda? Yo, noto'g'rimi? Hoji aka, пробег i? Пробег ini ayting. Пробег i 59. O'sha o'zinikimi, ko'rdimda. Ha, o'zinikida. O'ziniki deyishyapti, yaqinlarim, 59 ming. 2011 dan beri 59 ming yuribdi xolos, ey. Yana ustangiz olib kelib ko'rsatib olaverasiz. Gaz ballonlari bor a? E, yomon hamma bitta-bitta aytyapti, lekin ko'rsatganimcha ko'rsataman. Narxini ayting, aka. Narxini ayting. Narxini bo'ladigan aytami yo sotishadigan? Bo'ladigan qilib ayting, aka. 2800. 2800. Bozor qancha qildi? Bozor 2600 qildi. 2600 qildi. Bermadingiz. Qachon? Bermadim. Bugun bozor qildimi? Hozir. Hozir qildi. Naqdiga berib yuboraylik, bozoringiz bersin. 2800 ga beraman. 2800 ga. Narxi zo'r-ku, yiliga ham. 7 qilaylik shuni. Yo'q, 28. Minar foydalanib qolsin, 7 qilaylik, hoji aka. 28 ga beraman. Hali ortiqcha narx aytmaydi. Maqsad so'chi. Keyin bo'ladi 50 nomerda. 50 nomerda генеральный qilib beramiz. Variant bank gaplashamizmi? Bank gaplashamiz, ha. Bank variantchi? Variant yo'q. Variant 500 yo'q. dollar puli bo'lsa, ishi bitadi. 500 bilan ishi bitadi. Nomeringizni aytib qo'ying, bo'pti. 94 94 lik 028 028 1100. 1100. Onni ham bering, yuring, olaman. Qaysini? Puli qulaymi axir? Yo'q, вообще qulay. Aka, uni shuni ham. Buni yili nechi? Nechi mana uniki? Hozir o'tamiz. Nechi buniki? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Краска chi? 15%. Шумка полный bo'lgan deyishyapti. Ballonlari yaxshi holatda ekan. Полный motor qilinganlarni ko'rsatyapmiz bugun, yaqinlarim. Xo'p, motorini ko'rsatib qo'yamiz bo'lmasa. Motor yangi qilingan. Обкатка dan xudo xolasa chiqmagan ha hali. Chiqqanmi обкатка dan? Yo'q, motor qachon, qancha bo'ldi qilganingizga? Yaqinda qilingan. Yaqinda qilingan ekan. Demak, обкатка da ekan. Усилитель lar o'zinikimi, xudo xolasa? Ha, o'ziniki. Oldi orqa kaltagi yo'qmi? Yo'q, bitta. Oldi orqa kaltagi yo'q deyishyapti. Motor ходовой larda ish yo'qmi? Korobkalar yaxshi? Benzin, gaz yuradi. Eshikni ochib o'tirmaymiz. Benzin, gaz yuradi. Rulni boshqachasini taqib qo'yishgan ekan. Tablo almashgan ekan, yaqinlarim. Xo'p, ko'rib baho beraverasizlar. Чехол lar taqib qo'yilgan. Xo'p, обшивка sini bitta ko'rsatib qo'yib. Шумка bo'lganmi? Полный шумка bo'lgan. Полный шумка ekan, yaqinlarim, mana. Benzin, gaz yuradi. Narxini yaqinroq qilib aytamiz, a? Narxi. Xursand qiling bitta. Xursand qilib ayting. 2600. Bozor qancha qildi? Hali yaqinda chiqdi o'zi. Yaqinda chiqdilar. Dehqonchilikmi deyman? Shunaqa, ha. Dehqonchilik ekan. Xo'p, генеральный qilib beramizmi? Yo'q, оформление bo'ladi. Оформление mi? Variant gaplashsak bo'ladimi? Variantga yo'q, hozir iloji yo'q. Variant gaplashmaymiz. Bankchi? Yo'q, bank umuman. Bank. Biror oy kutib turolmaymizmi? Hoji aka, o'taveringlar. Biror oy kutib turolmaymizmi? Qani uni? Molim bor, qo'yim bor, sotib olay, Rossiyadan pul kelishi kerak deganlarga gaplashamiz, a? Naqdga bo'lsa yaxshi. Bo'ldi. Naqdga bo'lsa gaplashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 93lik 175 27 07. 27 07. Ismingiz kim edi? Muslimbek. Muslimbek akamizga aloqaga chiqaveramiz. Olamiz qaysini? Qaysi? Endi. Mana shu ukamiz ham rosa boyadan beri so'rayaptilar-da. Puli qulaymi axir? Вообще qulay. Ha? Yili necha? 2012. 2012. Motor, ходовой, коробка, краска. Toza. Краска tozami? Yo'q e. Ozgina пятно. Пятно borda, toza demangda. Qayerda? Shu yerdami? Mana shu yerda ko'rdim man. Yaqinlar, yana ko'rsatib olaverasizlar. Toza demanglarda unaqa. Motorda nima deymiz? Yog' yemaydimi, xudo xohlasa? Yo'q. Расход lari yo'q, a? Ходовой, коробка larchi? Zo'r, aka. Усилитель lar oldi orqa kaltagi yo'q, a, xudo xohlasa, aka. Bo'ladiganini aytib qo'ysang, hali telefonda bezovta qilma. Ha, bu. Bilaman. Xo'p, balon holatlari yaxshi holatda. Пробег ichi, o, шумка lar bo'lgan ekan, a, xudo xohlasa. Шумка lar bo'lgan, 72 ming родной ekan, xudo xohlasa, yaqinlarim. Lekin приятный holatda ekan bunisi boshqalarga nisbatan. Xo'p, yaqinlarim, mana o'rta holatlarni ko'rsatdim. Tez-tez gapirib o'tyapman, negativ jonga tegdi lekin bor. Unaqa edi, bunaqa edi, ko'p gapirasan. Qolagan anaqa gapiraman. Men bir tiyin foyda ko'rganim yo'qman. Kuzatuvchilarimiz uchun foydasi uchun yuribman. Shu joyga bittadan layk bosib qo'yamiz. Pulini qulay qilayotaylik. Puli, hoji aka. Puli 4,5 mingdan tushdi. Ye? 4,5, yaqinroq aytaylik. Yaqinroq aytaylik, aka. 4150 ga. Qancha qildi? 4150 ga bermadingiz. 70 ming yurgan. 70 ming yurgan. Xo'p, 4150 ga berishmabdi, yaqinlar. Lekin narxi to'rtta toza bo'lgan. To'rtta toza balon ko'rdik. 4150 qildi, bermadingiz. Yaxshi narx bo'libdi, hoji aka. Variant bilan gaplashamizmi? Endi tepasida bo'lmaganmiz, hoji aka, bermaganimizda beraveramizmi, xudo xohlasa? Qo'shganga beraman. Man rosa maqtadimda, maqtaganga yarasha qilaylik, aka. Shuncha mashinani ko'rsatgan bo'lsam, maqtamadim, aka. Lekin bu mashinani maqtadim. Antikvar. Yaqinroq qilib aytaylik shunga aka. Minarmon foydalanib qolsin. Kuzatuvchi ham olaman degan odam kuzatyapti-da. Sher turibdi aka, 4150 qilyapti, bermayman. Yana gaplashib ko'raverasizlar o'zlaring. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 93lik. 93lik 244 244 44 46. 44 46. Generalni qilib beramizmi? Generalni bo'ladi. Generalni bo'lar ekan. Bozoringiz bersin, aka. Ha, bo'ldi, endi ko'payib ketdi. Joninglar sog' bo'lsin. 11. Xo'p, yaqinlarim, shu joyga bittadan laykni bosib qo'yasiz. Kuzatuvchining manfaati uchun qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Ha? Pastami? Puli qulaymi? Mana. Hozir kelaman. Qaysi? O, pastga qarab yetalab ketdilar aka. Qaysi? Mana umi? Yo bumi? Orqadan kaltagi bor ekan, a? Yengil. Yaqinlar, ko'rsatib o'taman ko'rgan narsamni. 2007. Пробег i, краска si. Краска eti betida bor deyishyapti. Yaqinlarim, mana ko'rib baho beraverasizlar. Balon holatlari yangi holatda ekan. Xo'p, motorda nima deymiz? Motor umuman ishi yo'q. Краска borini aytaylik, hoji aka. Oldi orqasi butun ikki bit. Oldi orqasi bus butun, qirilganiga bor deyishyapti. So'z olib kelib ko'rsatsangiz bo'laveradi. 30 litr o'ziniki, xudo xohlasa. Motor расход qilmaydi. Umuman qilmaydi. Ходовой коробка lar nima deymiz? Zo'r. Уверенный bo'lib aytishyapti yaqinlar. Naqdni ham shunaqa уверенный bo'lib aytasiz, aka, bo'lmasa. Xudo xohlasa. Mana narsamni aytaman, yaqinlar. Mana. Kimni ko'rdim mashinasi. Yaqinim, so'z olib kelib ko'rsataverasizlar. Шпаклёвка ko'rdim. Xo'p. И mana orqadan ko'rgan joyim. Narxi qancha deymiz? Пробег qancha ekan? Qani, bitta salonni ham ko'rsatib qo'ying. Xo'p, bu ham шумка bo'lgan ekan, yaqinlarim. Стеклоподъёмник lar bor. Xo'p, пробег i 250 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan. TS monitorlari bor ekan, yaqinlarim. Xo'p, mana. Voh, потолок ka unaqangi ajnabiy materiallardan tortib qo'yishibdi. Xo'p, чехол lar средний holatda. Yaqinlar. Mana yana. Qancha deymiz, hoji aka? Bo'lishini aytaylik. Bo'lishini ha, yaqin qilib ayting. 24. 2400. Ha. Bozor qancha qildi? Bozor qilmaydi hali. To'g'risini ayting, hoji aka. Yo'q, qilmaydi hali. Qilmadi. Yo'q. 24 dan o'tib beraylik. Bo'pti, 100 dollar o'tib beradi. 100 dollar xalosmi? Naqdiga shtabga, aka. 23 ga 300 dollar puli bor bilan Yo'q. ishlaydi, bank qilib beradi. Bank qilib berasiz. Xo'p. Ikkini atrofida bitirib yuboraylik naqdiga. Hoji aka, men ko'rsatdim ko'rsatadigan joylarni. Ham ko'ryapsiz, 1 million 800 ming. Va ko'rdim 1 million 800 mingga taqilganini. Yaqinroq qilib aytaylik, ko'rsatgan joylarimni ko'r. Quladi. Ikkini atrofida bitiraylik, aka. Yo'q, ikkidan o'tsa bitamiz. Tevasi. Men armon foyda qilsin, atrofida bitiraylik. Telefon qilish. Ikkini ustiga yursin, gaplashamiz, a. Ustiga yursin, ikkini ustiga yurganga gaplashamiz, yaqinlarim. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 94 028 028 11 00. 11 00. Generalni qilib beramiz, xudo xohlasa. Gen bo'ladi deyishyapti. Onlayn ham bo'ladi. Biroz kutib turaylik, 100 so'm, 200 so'm yetmay qolganik. Kutaveramiz ekan. Necha oygacha kutamiz? 3 oy. 3 oygacha kutaveramiz, yaqinlarimiz. Xohlasalar 1 yil kelishamiz. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin, aka. Biz davom etamiz.